Shodlik, quvonchlarga to'la barcha qalb. Bu aziz dargohda bayramdir bugun. Bilimga erishgan baxtimiz sabab biz ta'zim qilamiz ustozlar uchun. Maqsadi ulug'vor, qadami qutlug', zaboni shirinu kalomi qutlug'. Onadek mehribon, otadek ulug', biz ta'zim qilamiz ustozlar uchun. Ishlaydi yashnasin yorug' olam deb, vatanim g'ururim yurak nolam deb, barchani birdayin suygan bolam deb, biz ta'zim qilamiz ustozlar uchun. Tunu kun zahmati mehnati haqqi, qalblarga singdirgan san'ati haqqi, vatanga shu buyuk xizmati haqqi, biz ta'zim qilamiz ustozlar uchun. Olamda mutabbar ustoz degan zot, parvozga shaylagay bergay ul qanot, ko'ksi tog' qalbida metindek sabot, biz ta'zim qilamiz ustozlar uchun. Siz sabab dunyoni tanidik bizlar, kamolga yetishdik yigitu qizlar. Dunyo turguncha bor bo'ling sizlar, biz ta'zim qilamiz ustozlar uchun.